Assalomu alaykum. Hurmatli yurtdoshlar, vatandoshlar, sog'misizlar, salomatmisizlar? Biz bugun bir jup keta yasadik. Shuni izohlasizlarga bir ilinib tashlab qo'yaylik dedik videosini. Uzunligi 1,5 metr, yoni bittasiniki 1,5 metr, bittasiniki 1,20. Hali qush ishqibozlariga, nimalarga, tovuqlarga ham aytaveradi. Shular bob bo'luvdi. Ko'rkam atrof setka qildik, orqa tomonini, devor tomonini panel qildik. Polini qalin qilib 2 santimetrlik poltaxtadan qoqdik. Eshiklari mavjud, teganasi, polini ham orasi yaxshi, haligi axlat tushib ketaveradi. Eshigi. Endi shundan yana bir jup bor. Mana shunisi. Haligi qush boqaman. G'aller deganlarga ham mana shu tushaveradi. Mana. Mana shunisi 1,5 ga 1,5 bo'lib tayyorlangan. Bu ichiga kartinkalar qo'yib qo'yibdi o'g'lim. Qiziqqanlar bo'lsa 1 milliondan доставка sini iloji boricha vodiyning ichiga bepul qilib beramiz. Bir jup bor. Yonidagi 2 ga 1 700 ming so'm. Xo'roz ketaymiz. 4 xonali bu. Ayvonli qilib qilingan. Tevadagi xo'roz ketayimizni nimasi 90 ga 1 bo'lgan, pastgisi 1 ga 1 bo'lgan. To'rtta xo'rozga joy qilingan. Haligi ertadagi qishda o'rab ayvoncha qilaman demay, tayyor ayvoni bilan bo'lgan. Qiziqqanlar bo'lsa, buni narxi 1,5 million so'm. Yana marta endi uzunligi 3 metrlik bor, 1,20 dan bo'lingan, bittasi 60 ga bo'lingan. 1 million 200 ming so'm bunisi. Yana marta mana u men bilan akaga yasaganmiz. Bugun erta yuklash kerak, Rossiyada edi. Shu olib ketmoqchi. U bilan qo'yuvdingiz bas, buni endi bitta puli qolgan chalasi, shuni to'la olib ketish kerak edi. Bu 5 million so'm. Uzunligi 360, ya'ni 2 metr, tuxumdonlar mavjud. Ikki yoqda 2 etajli, tevada pastda joylari bor. Hatto tagida qo'zichoq boqsa ham bo'lgandek darajada. Endi manzilimizga kelsak, Farg'ona viloyat, Yozyovon tuman, Toshxo'vuz, Shabboda +8 93 536 06 31 telefon raqamimiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. O'rnatib bitta katta ham ko'rsatmabman aytmoqchi, xo'rozbozlar uchun. Mana 120 ga 85 ga 85 uyimiz. Mana shu ham bor. Oldi NDFdan bo'lingan. Narxi 800 ming so'm. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.